To'ng'o'ti. Mana do'stlar. Yana dizlik yozganda telefonimdan olib dizlik jinnini qilish kerak. Ha? Ey, tezak ketdik. Qayerga? Tashqariga. O'zi kiyimimni kiyib olay. Qotyapti. Ketdik. Men ishlayman. Men bugundan ishlayman. Ish topmasam. Ishni nima keragi bor? Men birinchi fermerga boraman, ketdim. Mayli, ketdik. Ay! O'zi puling arang pul topasan. Yana ish qilasan. Yak, Yo'q, kambag'al bo'lib. Kim urdi meni? Men kambag'al bo'lib ketman. San бомж bo'lib ketishing kerak. Yo'q. Бомж uchun tug'ilgansan. O'zingga. Ayolliging uchun tug'ilgan. O'zing. Men ishga olasizmi, boshimga yaxshi ishlayman. Ya, ishlamayman. Nima deyapsan, jonim kanalim? Voy, voy, kirich, ey, ey. Bizga ketma. Olmas ekan baribir bizni. Meni olmasdan. Bitta ursam o'lasan lekin. O'shani ko'tingni qo'y. O'shanda seni o'ldiraman. Bo'ldi, boshqa sotuvchiga boraylik. Sotuvchidan nima qilamiz biz ham? Sotuvchilik qilamiz. Sotamizmi? Ha. O, men portalga boraman. Yep. O'tmadi. Va. Bizni ishga olasizmi? Yo'q, bor, yiqar. E, Nimaga ishga olmaysiz meni-chi? Yo'q, sen yo'qmasang bir xil olasan. Chiqyapsan. Ya, tortib olaman men. Ya, ha, ha. Men ham to'xtaman. Yom, yom, Ishga olmaydi meni, ishga olmaydi. Yom, yom. Nimasini deyapsan? Yeyapman jinni. Ay! Jinni bor. Ay. Yiqilib ketdim. Ya, Salim sindirding. Men sindirmadim, yedim, tushundingmi? Ay jonim, o'z ovozimdan sindiraman. Bak. Oltin olmasi bor ekan. Ha? Oltin olmasi bor ekan, mana shu. Bo'ldi, va, va, va. Olma, bitta narsani ham olma. Politsiyaga qo'ng'iroq qilaman o'zi. Yo'q, babu kamonimni nima qilasan? Qo'rqib. Ke. Kecha. O'pdi, xayr. Undan ko'ra boshqa ishga kirsak nima? Bo'ldi, men sabrim sabrga tugadi. Ular sabrim tugadi. Ya, bir golem bor ekan. Seni o'ldiraman. Voy, qotyapti. Golem, meni o'tqaz. Qani, ochaylikchi. Ya, ha, o'tmadi. Kim? Nima, kim bor ekan? Men bilmadim, yo'q ekan hech kim. Nima qilasan? Va! Bo'ldi, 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 bo'ldi. Hech kim yo'q ekan, ketdik. Bitta joy qoldi, bitta joy qoldi xolos. Birinchi boraman men. Men boraman, ey. Birinchi men boraman. Men kirdi. Bitta uraman. Ishga olasizmi? Albatta, albatta. O, rahmat. Uraman, uraman. A, birinchi men olaman. Yo'q, olib ketding. Bak, qo'y. Yer. Menga nima zakaz? Et. Non. Non ekan, non. Endi telefondan ko'rasan. Ya, o'zi aytdi-ku. Non bilan ikkita kola. Bitta kola. Men ketdim. O, o, o. Birinchi men ikkasi beraman. Va, bak aka. Birinchi men, birinchi men. To'xta, men zakaz olay. Ha. Endi xonaki ekan. O, endi menga uni berdi. Nima? Uni se 50 ta zom 50 ta baliq. Menga non bilan bitta kola nimaga ekan? Dendiga. Bo'ldi. Men boraman, ko'rsatib. Ha. Ne PlayStation? Pulni qo'yaymi? Nima ovqatni olib kelganim. Uncha kech qolasan. To'xta. Sen oldinga deganman. Uzr. Meniki boyni uyiga ekan. Hech boy bo'lmasin-da. Sandig'i to'lgan boyni. Boshqa boyni qamag'anni uyiga nima deydi? Yo'q, boyni yostig'iga qo'yib qo'yaman. Tashlab qo'y. Ha, tashlab qo'yaman-da. O'sha yerda yeb nima qiladi? Men заказ qilib bo'ldim. Men ham telefondan заказ qo'yib, bak. Bir kunda bir marta qilamiz ekan. Bo'ldi, men kiyimlarni qo'yaman. Ey, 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 ey! Yo, yo, yo. Ey, qo'y! Men qo'yaman. Qo'y joy. Voy, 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 voy. Ey, joyiga qo'y, menga pul olmayman yoki men ham PlayStation'ni hozir olib kelaman. Ha, mayli, qo'yaman. Bo'l, qo'y. Ey, men pulimni olay. Beshta nima ekan? Bo'ldi, men kiyimni olib ketaman. Olib ketaman. Men ketaman. Bu sotuvchiga baribir ekan. Yo'q. Ishga xulosa. Sizdan bo'ldi. Men pulimni olyapman. Olaman. Hadi men ketdim. Men kiyimimni qo'yib qo'yaman. Yechmabman. Ular Yechib olay kiyimimni. Maylimi? kiyimlar kam bo'lib qoladi. Ha. Ya monster deyapti. Bo'ldi. Men uxlayapman hozir. Ovqat yeyman. Ya, yuvinib olmadim, yuvinib olmadim. Qani, qani. Monster deyapti. Bilmadi. Monster. Qani, qani. Oy, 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 oy. Havo yetmayapti. Uyimda creeper portladi. Oy, oy, oy. Uyimda creeper portladi. Qani? Biron joyi, biron narsa bo'lmasa. Mana, mana, mana. O't portladi. Sani uying ekanmi? Meni uyim deb. Bo'lay. Bir uxla. Nahot. So'kinma. To'xta, свет imni o'chirdim. Tongda kelish kerak. SMS yuboribdi, tongda kelinglar deb. Menda monster deyapti. Men uxlolmayman bugun. Ho'pparasi bersin. Ya, o'rgimchak. Bo'ldi, endi uxla. O'ldirdim o'rgimchakni. Qayerda ekan? Man yo'q, uyingdan kelyapti men yonimda. Bo'ldi, uxla. Uxla. Monster deyapti. Yuragimga tegildi. Monster deyapti. Tomonda biron Yana kulati yana o'rgimchak bor ekan. Yana. Ya. Qani? Qara. Ey, Tamam bilan odam qayerga ketyapsan? Ay, ya, o'yisini bir patta o'ldirgandim. O'yisini debman. Uxladim. Xotinini bir patta o'ldirgandim. Yuri, ya, skelet! Aka meni o'ldirma. Ozgina qolgandi o'lishimga. Golemlar ham jim yuraveradi, politsiyachilar ham. Golni bizni qishlog'imizda beradi, bular politsiyachi. Ha, politsiyachi deyapman-da, bilmasdan. Golem dedik. Ya, bilmasdan. Ya, kech qo'yapmiz. Ket, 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 ket. Ha, kachka, kachka, kachka bo'lasiz. Kachka, kachka? Men kiyimimni kiyapman. Sen kiyimingni yechib qo'ymadingmi? Yo'q. Kachka, kachka. Men kiyimim har kuni kiyilgan. Sen qo'yding. Kachkani ma'nosini bilasanmi? Yo'q. Kachoq. Tushundingmi? Kachoq deganim o, bilmabman. Uzr. Men SMS nima o'nta baliq, nima o'nta serlangan olmaydi, o'shalarni olyapman. Mana. 1 2 3. Ne skelet? Ya, yo'q. Ya, böyle urmayman, urmayman. Va, urmayman. O'zi menga muammo kerak emas. Men kech qo'yapman. Menga доставка. Boyni uyigami yana, ha, meniki. Ajab. Bo'lmayapti, xayr, boy yo'q, boy yo'q. Men nima edi menga hozir ko'raychi. Menga доставка kelmayapti. Ha, keldi. Damlama ekan. Eng ko'p. Dalamat, bu kola. Ha, kola ekan. Pepsisidan ekan, Pepsisini oldim. Eng qizig'i bor skeletga ekan. Haligi 17 ta ko'rgan skeletimga. Ay. Haydasam o'ldirmabman yoki menga заказ kelmabdi umuman. Nega urasiz? Заказ ni o'qiyapman mana. Mana tashladim заказ ni. O'ldirma jinni. Men uryapti. Kim menga pul beradi? Chiq batdan. Ay. Kim menga pul beradi yoki? O'ldirma deyapman. O'ldiryapti meni, qanaqa? Ha, chiq. Latta, sizni bilmaydigan. O'tir, o'laman men, o'tir, o'laman. Men pulimni olay, bo'pti. Xayr. O'tirib olibsan jinni, o'shanga chiqolmayapsan. Ya, o'tirib olma. Ay, to'pol. Pulimni olib kelay, men заказ ni sendan olib, bo'lib olib bir bolalar. O'nta bo'ldi, o'nta zumradga dema bo'ladi, bo'ladi. Kechqurun boramiz. Ha, bugun boraylik. Ha, kechqurunda bugun. Endi mana uni keragi yo'q, men pul olib oldim. Qani u? O'tirib, o'tirib. Ay, jinni. Damlamas qani? Damlamasini ham, damlasi deb qo'y. Pepsisini ham oldingmi? O'zim ichib olaman, jonimizni o'ldiradi. To'xta, men jinnixonaga ketyapman. Nima ketyapman? Tongda bo'lsang nima? Qamon bilan solaman seni. Nima bilan ozgina qo'yadi. Sen ko'rasan hali. Mana ko'rmasdan qolmaysan. Sen yetqazma. Va! Ya, o'zim o'zim. Sen Voy, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Pul. O'nta zumrad ber. Men o'nta zumrad beryapman. Yo'q. Sandiqni qo'yish kerakmi? Avval tashlash kerak edi. Bo'ldi, men ikkita nima oldim. O'nta ber, o'nta ber zumrad. Ha, berdim, 12 ta berdim. To'xta, menga bir telefon qilyapti. Bo'ldi, men olib. O'ynamay tur, men gaplashib olay, ko'chada gaplashib. A, seni o'ldirib tashlayman. Qani? Yo'q, esdan chiqdi. Vo, ana. Vo, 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 qimirlamayapti u ham. Nima ani fermer burgu bizni ishga olar ekan yana endi. Bor. Bor, endi ishlamaymiz endi. Endi o'zimiz yaxshi ish topib oldik. Ha. Ha, yetdim. Bo'ldi, ketdik. Men pul nasosini qo'yish. Ikki parta yana bitta olib ketyapman. Ikki part qo'ymay, o'ynamayman. Parta o'ynaylik. Yo'q, men yuvinib uxlayman. Ya. Ha, bitta. Ha? Yuvinib uxlayman. Nega ha deyapsan? Ha, mayli, uxlayver deyapman. Ha, deyapman. Ha. Ha, ma'nosini bilasan. Manini ko'ryapsanmi? Meni haykalimda mani. Ya, yo'qma, yo'q. Hozir uzoqdan ko'rsatib olay. Yo'qma, yo'q. Obunachilarga ko'rsatib oldim, endi yuvinamiz. Ya, uyimga nega kiryapsan? Sen bilan yuraman. Ya, bor. Ya, ya. Tualetda. Nima? Bu yer tualet edi, jinni. Chiq, do'konga. Ha. Qil. Men ko'rib turaman. Bo'ldi, men uxlayman. Bo'pti, xayr. Sen bor uyga. Uxlayman deyapman. Shkafingga qaraysan, nimalar bo'lsin. Puling bo'lsa olaman. Bor qo'l. Bo'ldi. Men uxlayman, bo'ldi. Men Jo'yadi. uxlayman.